Allo. Dugona, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Bugun qahvaxonaga kel, ko'rishamiz. Xo'p, kutaman, tezroq kel. Voy. Qandaysan? Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Charchamayapsanmi? Nimalar qilib yuribsan? Meni pomadam chiroylimi? Qayerlarga borib kelyapsan? Magazinda smekni qilyapman. Ha, ko'rinmay qolding, ko'rasan, seni sog'inib ketdim. Nima ichamiz? Choymi, kofemi? Bizga kofe olib kelib boring ikkita. Nima qilasan? O'tiribdi nega? Bizga kofe olib kelib boring ikkita. Nima gaplar? Yangiliklardan gapir. O'qiyapsanmi? O'qishing yaxshi bo'lyaptimi? Film o'qiyapsanmi? Ha, o'qiyapman. Rahmat. Dumaloq bo'ladi. Man. Rahmat. Rosa shirin ekan, kofesi zo'r ekan, a? Nima gaplardan gapir, yangiliklardan gapir. Bunaqa ko'ylak bo'ladi. Shunaqa Shunaqa. Shunaqa oldingmi? Qanchaga olding? 3000ga. 3000gami? Oho.